Ba'zi bir koreyslarning aytishi bo'yicha O'zbekiston ovqati juda ham yog'liq, sho'r bo'larmish va hech qachon musobaqada birinchi o'rinni ololmasmish. Buni eshitgan men butun universitetimiz studentlari bilan ovqat pishirish musobaqasida bellashadigan bo'ldim. Bu bellashuvda O'zbekiston, Koreya, Vyetnam, Morokko shaharlaridagi har bitta student keladi va biz ovqat pishirish fakultetida o'qiydigan studentlar bilan birgalikda birma-bir bellashamiz. Mani tanishtirayotganda men o'zimni tanishtirib, hamma studentlarga qarab turinglar, hali O'zbekiston birinchi o'rinni oladi, birinchi o'rinni o'zim yutib ketaman deb va'da berdim. O'zbek milliy taomlaridan palov, qozon kabob va somsa qiladigan bo'ldim. Hamma halol bozorliklarni qilib, komanda yig'ib, komanda bilan birgalikda ishlashni boshladim. Endi ko'proq ball olish uchun tozalik, komanda bilan birgalikda ishlash va ovqat ta'mini yaxshilab ko'rib, dizaynigacha alohida e'tibor berish kerak bo'lardi. Bu o'yinda jami bo'lib 25 ta student 5 ta gruppaga bo'linib, har xil ovqatlar pishirdik va ovqat pishirayotgan jarayonimizda bir-birimizni nima qilayotganimizga qaramaslik, retsept o'g'irlamaslik oldindan aytib qo'yildi. O'yinimizga start berildi. Har bitta ovqatni bittama-bitta ko'rib, har bitta koreysga tushuntirib, sabzini qanaqa to'rg'aladi, piyozni qanaqa to'rg'aladi, qanday qilib qovuriladi, hammasini o'rgatib, o'zim ham teppa-teng somsaga kirishni boshladim. Har bitta ovqat juda ham zo'r chiqqan bir paytda men qilgan somsalar orada ochilib ketdi. Soatga qaraganimda 40 minut qolganda va yana boshqatdan somsa qilishni boshladim va uni qilib tezda solib, somsani pishirishga o'tdim. Ovqat pishirayotgan paytimizda jyurilar kelib, har bitta narsaga ball berib ketishdi. Va nihoyat pishirgan ovqatlarimiz tayyor. Endi buni zalga olib kiramiz. Har bitta student qilgan ovqatlar bilan birgalikda qo'yib, degustatsiya qilishadi. To'g'risini aytaman, qolgan timlar qilgan ovqatlarni ko'rib, "Voy, biz yutarmikimiz" degan hayajon bilan tashqariga chiqdim. Jyurilar har bitta ovqatni tatib ko'rguncha, men ichkarida qolgan ovqatni har bitta chet ellikka va men bilan qatnashgan koreyslarga berib ko'rdim. Ularning reaksiyasini ko'rmoqchi bo'ldim. Ular bizni milliy taomimizni juda ham maqtab, juda ham bizga yoqdi deyishdi va navbat jyurilarga keldi. 3-o'rinni aytibotdi, chiqmadim. 2-o'rinni aytibotdi, chiqmadi va 1-o'rin kelganda o'sha umidni uzib bo'ldi. Men yutmasam kerak degan bir paytda "Mohi" degan ovoz chiqdi. Men o'zimda yo'q, komanda bilan birgalikda doskaga chiqib, diplomlarimni, sovg'alarimni olib, juda ham xursand bo'ldim. Koreyslarga qarab aytuvdim, O'zbekiston yutadi deb ham qo'ydim.